Uzilmas rishta, 10 ta bo'lsa o'rnin ayirolmaysan, shoxlab ketsa shoxin qayirolmaysan, buzg'unchilar sabab ayrilolmaysan, jigarlaring bilan butundir hayot. Yaxshi yomon deya saralab bo'lmas, birin oqlab, birin qoralab bo'lmas, o'zing turgan shoxni arralab bo'lmas, jigarlaring bilan ustundir hayot. Yetti yotlar kelar qayishganingda, ishing baror kelib boyishganingda, manglaying to'rt kelib mayishganingda, jigarlaring bilan to'kindir hayot. Bu shunday rishtaki tortilmas tarang, uzolmas ming aldov, ming fitna nayrang, ular bor davrangdir haqiqiy davrang, ularsiz bebisot yupundir hayot. Jigarlarim bilan kichik past ayvonda yulduz sanab yotar edik saratonda. Chigirtkalar sayrar edi onda sonda. Ota uyim, tuproqlaring o'pkim kelar. Anhor soyda cho'milardik yoz o'tguncha, qalbimizda bo'lmas edi hech deguncha. Bolaligim, qayga ketding shoshib buncha? Ota uyim, tuproqlaring o'pkim kelar. Otam tafti kezar anor anjirlarda, onam mehri kezar o'choq tandirlarda, xotiralar kezar dala adirlarda. Ota uyim, tuproqlaring o'pkim kelar. Jigarlarim bilan kichik past ayvonda yulduz sanab yotar edik saratonda. Chigirtkalar sayrar edi onda sonda. Ota uyim, tuproqlaring.